Edimga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Bechalarning kanalida naq 100 ta obunachi yo'q. Buzib qo'ydi meni. Kallasiga aytdim. Siz uy quramiz. Uy qurganda ham dom quramiz. Dom qurganda ham butun boshli bashnya quramiz. Biz bilan o'ynashmanglar. O'ynashganlarning holiga voy bo'ladi. Videoga like bosinglar jigarlarim. Videosini kulgili qilyapti. So'qqa ketasan. To'g'ri. Esa reklama qilib beraman YouTube kanalimga. 2 obunachim bor-ku, o'rtag'imsan. Mayli bolalar, xolos 50 ga bo'lsa 2 obunachilik bitta YouTube kanal chiqadi, o'sha meni kanalim bo'ladi. Menga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Xolos uy quryapti, men ketdim, men boyman-ku, to'g'ri. Hop, короче, biz uy bezamiz. Hop, bu yoqqa ikkita sandiq. Paydo qoldi. Hop. Hop. Nima qilamiz? Eshikdan turibman. Turibman uyda. Lekin chiqmaydi. Bitta Word edit, Word edit. Qanaqa Minecraft o'ynayapsiz? Agar siz kompyuterda o'ynayapsizmi, zo'ragansiz, kompyuter qancha turdi desalar, biz kompyuterda o'ynamayapmiz. Men shata sotib beramiz, biz foja plauncherda o'ynayapmiz. Bu hech qanaqa kompyuterda o'ynayotgani yo'q. O'zi obunachilarni loh qilib kompyuterda o'ynamoqchi. Man loh qilaman dedim. O'zi knopkalar yo'qotib qo'ydi. Mayli, bu ham orzu qilganda bittasi o'ynashdi. Meni foja plauncherda o'ynayapmiz. Telefonda o'ynayapmiz. Elnur iPhone 5 Pro Max o'ynayapti. Men Samsung S25 Ultra o'ynayapman. Nima uchun o'ynayapmaylar bilan? Zo'rroq, dunyoda zo'rroq. O'zimga qarab bunaqa bo'lgan. Bunchida menda 2 obunachi bor. O'ynashmayman. O'ynayapmaylar. Ammo men Kanalga obuna bo'linglar. Bizlar quruvchilar jangovar qilamiz. Kim uyi zo'r bo'lsa, kommentar yozib qo'yinglar. Ana nima? Edemon uyi zo'rmi yoki meni uyim zo'rmi? Shu kommentarga chaq-chaqcha yozib tashlanglar, zo'r bo'ladi. Albatta meni uyim zo'rda kimniki bo'lardi boshqa. Hop, uyni belashni boshlaymiz. To'xtanglar, obunachilarga gaplarmiz. Endi o'rgatib gaplarmiz. Plus короче ve başladım. Boşa bugün de redaktifle başladım. Disclaimer, bu video chopilgan deb qo'yib qo'ysam ham bo'laveradi. Plus preview qol. Chatga yozaman, shu YouTube qizillar bo'lgan ham-ku. Nima qilyapsan? Meni shunday aytdi-ya. Chiroyli turgan bolamni nima qilyapsan? Hozir aytolmayman. Men kelib qolam pulli bo'ladi. Ketdim men portalga. Ketdim men portalga. Yozib qoldiringlar bolalar. Kim to'g'ri javob bersa, o'sha kuni ertalab 50 ming so'm beraman faqat tushida.